Listening. Damn. Bilinglar disaqom adashmayma. Albatta mana shu qizaloqimizni ota-ona jonlari, mamajon akamiz hamda Azizova jonimizni ham taklif qilardik. Hamda kelinimiz Azizaxonni ota-ona jonlari, ya'ni Imonaxonni bobojon va buvijonlari, ixtiyor bobojonimiz hamda Nodira onajonimizni ham badiiy sahnamizga hurmat va ehtirom ila chorlab qolamiz. Bugun bayram, bugun to'y tantana, yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Конечно, уважаемые мамочки и папочки, мы вас попросим тоже смелее подойти, а именно родители наши прекрасные Имоночки и, конечно же, бабушку и уважаемого дедушку со стороны прекрасной нашей, а именно Азизы. Уважаемые родители, что я хочу пожелать нашим молодым, чтобы они никогда не падали, никогда не спотыкались и никогда не плакали. А если вдруг они упадут, то пусть они упадут в объятия своих родителей. А если вдруг они спотыкаются, то пусть они спотыкаются об деньги, об удачу. А если вдруг наши молодожены заплачут, то пусть это будут слезы счастья и радости. Уважаемые мамочки, какие же вы все-таки красивые. Если честно, Тимур Камал, я подумала, подошли сестры, такие молодые. Уважаемые родители, мамочки, берегите себя, цените себя, а все остальное наши молодожены сделают. Поэтому просто наслаждайтесь этим замечательным днем и жизнью. Bolalar, bugun qo'shaloq bayram dedik. Albatta, Imonaxonni 1 yoshga to'lgan kunlari muborak. Bugun yana albatta Mizroq Mamajonovichni ham 50 yoshli yubileyi muborak bo'lsin. Tabriklaymiz sizni. Albatta, otajonimiz mana 50 ga kirdingiz. Xudo xohlasa 60, 70, 80, 90, 100 yillik yubileyingizga kelib, mana biz san'atkorlar hamisha sizni xizmatlaringizda bo'ladik. Mehmon aziz, amin padarov, modarov va yakda qarsaki tayyorlar. Nami shunday. Rahmat deymiz mana shunday ajoyib qarsaklar uchun. Otajonimiz, bugun tug'ilgan kuningiz ekan, mana shu farzandlaringiz, yani Mamajon akamiz nomidan, albatta Mehrobjon nomidan, albatta bugun mana shu bazimgohimizga ajoyib gul do'koni, ya'ni Sireng gul do'konidan tashrif buyurgan yigitlarimiz ham bor. Aynan sizni mana shu bayram bilan muborakbod etish uchun aziz mehmonlar bugun mana shu yerda yig'ilishgan ekanmiz. Dadajonimiz, hamisha baxtimizga sog'u salomat tiling deymiz. Ilohim, albatta farzandlaringiz, albatta nevaralaringizni baxtiga sog'-salomat bo'ling deymiz. Otajonimiz, bugun ajoyib kechaning eng asosiy qahramoni Mehrobjon, Madina bono, agar malol kelmasa ekan, shohsupalaringizdan tushgan We'll be right back.
Алмина қызым, оғлым деген сөздер бар. Албатта Көмелжан аға, Дилафруз апажанымыз, біз албатта сіз бір елден соң яшарымыздың қонадоныға бір емес ikkita beshigiga olib kelasiz, chunki ularning xonadonlarida egizak farzandlar dunyoga keladi va biz birgalikda barchamiz mana shunday chiroyli qilib farzand tug'ilishlarini ham nishonlash nasib ro'zalagan bo'lsa deymiz yoshlarimiz. Mehrob, Madina, bugundan boshlab qaynona, qaynota degan so'zlarni yodingizdan chiqarasiz. Bugundan boshlab faqatgina oyijon, dadajon degan so'zlar bor. Bugundan boshlab oyijon, dadajonlarimiz chaqirganda labbay deb xizmatlarini qilib yurish nasib ro'zalagan bo'lsa deymiz. Yana bir bor barchangizni to'ylar bilan muborak etamiz. Hurmatli oyijonlarimiz, otajonlarimiz, bugun to'y tantana, bugun ya'ni bugungi qizalog'imiz, ya'ni Imonaxonni ham bir yoshlik tug'ilgan kunda, buni ham esdan chiqarmaylik. Ilohim mana shu qizalog'imiz katta bo'lsin deymiz. Dard ko'rmasin deymiz, g'am ko'rmasin deymiz. Albatta, mana shunday ajoyib kelinimizga o'xshab, kelinlik liboslarini kiyib, albatta yaxshi joylarga tushsin deymiz. Ota-onajonlarimizni albatta baxtlariga, taqdiriga ilohim sog'-salomat yursin deymiz. Faqat boshingizni tik ko'tarib yuring deymiz. Albatta Mamajon aka, Azobajon, tabriklaymiz sizlarni yana bir bor tug'ilgan kunlar bilan. Bugun otajonimiz uchun katta sovg'a, chunki mana shunday ajoyib kelinmas qiz qabul qilasiz. Albatta kelinimiz sizga hamisha xizmatda bo'ladilar. Albatta qudajonlarimiz, qudachilik ming yilchilik bo'lsin deymiz. Bordi kelishlar hech qachon tugamasin deymiz. Agarda mabodo boshingiz og'risa, faqat shu nevaralarni albatta kulishidan, nevaralarni o'yindan ilohim tarbiyasi. Ilohim og'risa deymiz. Agarda mabodo mana shunday to'ylarimiz chiroyli bo'lsa, agar mana shunday faizli kechamizning eng yorqin yulduzlarimiz, kelinchoqlarimiz yana bir bor sizlarni to'ylar bilan muborak bo'linamiz. Aziz mehmonlar, yana iltimoslarning bir chiroyli gulduros sizlar saklaringizda emasdan. Albatta, keling endi tabrik so'zlarimizni ochib olsak va bu jonimiz turgan ekan, marhamat qilasiz. Yoshi ulug' insonlarimizdan boshlaymiz. Yana bu jonimiz, marhamat, marhamat, kelasiz. Hojona jonimiz, siz ham albatta. Yoshi ulug' insonlarimiz, albatta kecha bizning farishtalari, yerdagi farishtalar, marhamat. Assalomu alaykum, mehmonona aziz do'stona kiromi. Ki jo'sa dehe imroz ro'za ki avaludi bo'lgan kamohira qo'ydas. Ayni mehrob jon das. Ayni mehrob jon. Ayni imona oy qo'ygan sulashdas. Ilohi dar sat sulashaba. Bir badavlar shaba. Qo'sha bir shaman, qo'sha kare kunan lofi. Mizrob jon ham lohim salomat gardan. Keli muborak shabat lohim. Ilohim nakli umraton az javoni bahre bergardan. Niholi qomati zeboyaton az boqi davron pur samar gardan. Bahar joye ki poymoneton hafo i poyaton sinu zar gardan. Bahar jo dushmanaton boshan bayam shamsul kamar gardan. Faiz just ey son dar in khanadon ama yor jonon dar in khanadon az baro itu ish mohon kumadem mehrob jon mahtuna oy ama az dil jon dar in khanadon khanadon tom faiz purfute shabat rohi makar inoyo ey bor khudoi pur inoya o kiza karimu ben inoya ma goyi pake patus purdam ikhen domota mehrob jona Mama Jona, Mona Oy Amona, Kuda Tarkono Gardigar Tu, Ama Vaksa Salama, Peshkat, Be Ofa, Be Kasopat, Be Zarofa, Asbalo Astato, Atut Mato Inoka Mona, Kupa Nikantora, Bakatori Kup, Hamidjo Omin, Teshte Gebe, Chimuro, Chimaksud, Chi Talabashon Boshat, Ba Maksudi Dini Dinamajon Persona. Arkiro Talabi is Maksud is Hojot is Barobari Khairgardun Omi Barabal Ola Rahmat Ke Ya Akhbar Rahmi Han Hoton Halon Shaiton Ayin Bakche Kamal Kuloin Kamal Shabat Kiri Badawlar Shabat Yesh Bukache Kinas Rahmat Kalon Mugi Tashakkur, rahmat kalon bo'lgan mehmononi aziz, barcha ko'yimcha yonona mushtmi. Rahmat. Davom etib onajon, marhamat. Marhamat. Hay, assalomu alaykum. Va bachcha
kom pştamam sogu saloma pşoma de tom nuri didem tonci sar amme kadom bogoda tatvada yak ta kharsa kite ona shat me mona zrak pat dogi mona jona markomat padaro aziz mehmon mehmonani chobi yimiz dugi kursandi kursandi asa Хурсандия сабад чеш Мавтуналой катин Метро Метро Ба Гөзі Хурсанди шо Азду жауын Хамова Ханда Табасын канда Нашаварды Умбей дарот Бақ саудан метавар ба Ки муроду мақсады Хурсанагар муроду мақсады Хурсанагар Assalamu alaikum, ama kurban mehmuna yaziz. Bana biraz amkhen rüzey naz biraz. Padaram oya, ben panca sola geçiyorum. Ama bu ki, bu kema rüzey naz aç biraz. Lohim hamoş onba, yağalaş soğuk salomak yardan salim onba. Ama oraya kema, ben dünya boşadım, boşanım kıza. Lohim, ama umraş on daroşa. Ama rüzey nazı moğuna dide, kursanca yardan, lohim. Рахмати каломаги, мархамат, модарон. Приглашаем всю семью на зажигательные танцы и приглашаем на нашу сцену прекрасную, шикарную Гунешу, друзья, исполнять самые зажигательные песни специально для нашего гостя. Еще раз с днем свадьбы. Поздравляем! Avalambor, assalomu alaykum, aziz mehmonlarimiz, xushkelibsizlarimiz. Qadamlarga xush kelibsiz. Bu kechroq oqshomda xonadon egalari uchun qalbimizdan samimiy muborak bo'lsin deb aytamiz. So'zim nomidan qolaversa, mana shu yerda o'tirgan bir qancha san'atkorlar nomidan ham tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Ota-onalarimiz, onajonlarimiz, opajonlarimiz, davran tarkibchisi sizlar uchun chiroyli qo'shiqlar bo'ladi. O'zim nomidan hamda Registon Navoiy sirdasi birlashmasi nomidan tabriklayman. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin deymiz.